Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Mana Namangan shahar Lola matbuotda oldi. Mana yerda kamera qo'yishibdi yangi. Hozir tiqilasizlar. Aylanadigan kamera. Ikki akalat urib o'tibdi, ikki akalat. Mana shu non bozori matbuotni oldida. Shu yerda to'xtamasliklarini maslahat beramiz. Obuna bo'lib, mana shunga like bosib qo'yishni unutmanglar. Biz ham 21 ga yuramiz. Biz ham tushganimiz shu mashinani boshqatdan boshqalar tushmasin degan ma'noda videoga olib tashibdi. Non bozori. Assalomu alaykum, mana Namanganlik shofyor akalar. Xo'p. Mana bu Spark videoga tushgan. Mana yerda izna turibdi, to'g'ri. X iznak turibdi. Bu iznadan o'tganni ham o'libdi, o'tmaganni ham o'libdi. To'xtab turish va to'xtash qoidasini buzish deydi. Bu qaysi tomonga qaraydi? O'tishgami, o'tmaslikkami? Lekin ikkalasiga ham ishtirab urayotibdi. Mana Damas bizniki, man tushganman. Men oldimdagi uni Spark jiyanniki. U ham tushgan. Lekin man qolganlarchi, qolganlar ham tushgan bo'lishi mumkin. Bu narsani bilmaymiz. Lekin ko'pchilikka tarqatib mana shu videoni iloji bo'lsa shu Namanganlik 21 ga qatnaydigan akalar matbuotda oldi, hushyor bo'lasizlar. Hushyor bo'lasizlar. Mana shu ishtirabga tushmani. Biz tushdik, misol. Alam qilgani uchun biz boshqalar tushmasin deb turib shu videoni chiqazdi. Like bosib unutmang.